Biznesdagi eng asosiy muammo nimada? Xorazmning o'zinda biznesmenlarning eng katta muammolaridan biri bu sotuvni oshirish. Va Xorazmning o'zi bozorni o'zi kichkina bo'lganligi uchun 70% bizneslar 3 yil yashaydi. U ham biznesmenni cho'ntagi evazini yashaydi. Sotuvni nishatib oshirish, bozorni o'rganish, uni tahlil qilish, yo'nalishlarini aniqlash va produktini, o'zining mahsulotini nishab sotish kerakligini biznesmenning o'zinda, demak, bilim yetarli bo'lmaganligi uchun ham 3 yildan ortiq umr ko'rolmaydi. Bizani demak marketing kursimizda marketingda qanaqa instrumentlardan foydalanish kerak, bozor tahlilini nishab qilish kerak, savdoni qanaqa oshirish kerak, mijozni qanaqa ushlab qolish kerak va uni qanaqa qilib постоянный клиентga aylantirish kerak. Bularning hammasini kursimizda ko'rib o'tamiz. Shular haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, 12-iyul kuni 12:00 da birinchi bepul darsimizga hamma xohlovchilarni taklif qilamiz.